Prezidentimizni olib borayotgan siyosatlar natijasida bugungi kunda viloyatimizda 5 davlat, 1 nodavlat oliy ta'lim muassasalari faoliyat yo'lga qo'yilib, qabul 8 barobarga, qamrov esa 40% oshdi. 1 yilda, 2 yilda nachasini bermaydi, lekin albatta Surxon vohasidan akademiklar, olimlar, katta-katta ixtirochilar paydo bo'ladi mana shu ilmni orqasida. ...24 modda sintez qilib shular asosida avtomobil yo'l chiziqlari uchun yo'l bo'yoqlari olishdi, yo'lga qo'yganmiz.